Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov Murolam. Siz Uzbon TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kecha kuni men sizlarga bir videorolik chiqargan edim. Agar esingizda bo'lsa, klik ilovasini mashinniklari juda ham keskin ko'payib ketdi deb. Klikni texpoddeshkasidan sizni telefoningizda 1 milliondan oshiq pul bor ekan deyapti, lekin o'sha payt 100 ming pulim bor edi. Oddiy qilib aytganda o'zbek tilida qilishmoqchi bo'lgan, no o'xshamadi aytsam. Shu videorolikni chiqarishim bilan oradan bir necha kun o'tib, o'zimga qo'ng'iroq kelib qoldi. Lekin men ko'chada edim, ko'chadagi paytimda menga qo'ng'iroq kelyapti. Sraz ikkinchi telefonni olib, sizlarga u narsani syomka qilishga harakat qildim. Kelinglar, oldin o'sha videorolikni qo'yib bersam. Aziz obunachilar, agar uyda o'tirib pul topmoqchi bo'lsangiz, sizlarga omad silkasini deb aytaman. Omad silkasi kommentariyada. Birinchi ro'yxatdan o'tganlarga 700 ming bonus promokod Uzbom. Bosing, soqqani bosing. Теперь говорите, меня слышно? Да, слышно, меня слышно. Да-да-да. Что вы говорили? 3 минуты назад. Вы пытались сменить номер телефона? Нет. Я вас понял. У вас есть второй номер телефона с окончанием 2220? 2220 нету. Я вас понял. Смотрите. 3 минуты назад поступила заявка. Что? Вас кто-то вошел в личный кабинет клик. Ага. Последующая заявка на смену номера. Угу. С окончанием 2220. Угу. Если это делали не вы, это делают мошенники. Ага. Они пытаются зайти в ваш кабинет. Китя, видео было даже ага, да. Давайте тогда я буду отменять операцию, чтобы с вас не сняли деньги. Хорошо, а вы что будете делать сейчас? Вам сейчас направлю смс с кодом деактивации. Ну, отправьте, посмотрю. Вы должны будете мне его продублировать. Хорошо, давайте отправьте, хочу посмотреть. Отправил вам смс. Ну-ка. На этот номер телефона, 5 цифр, поступило? Нет. Не поступило. Откликни, Валюша, направлено было. Духа? На этот номер телефона. Нет, только со Сбербанка пришел. О чем? А, код пришел. Диктуйте, 5 цифр. А, смотрите, код 2 раза пришел. Первое 12. 12. 0. 64. 64. А второе, что вам пришло? Второе. 65. 65. 0. 0 65. Смотрите, неверно, значит, наверное, устаревшее. Я вам сейчас новое направил. Ага. Ага. Спасибо. Алейкум салам. Короче, я сейчас немного занят. Мошенники могут снять деньги, поэтому минута. Да у меня нету денег на клике, пусть снимают. Я код никому не отдам. Тут написано же, фрибгерларге ихтиот болинг. Никому не скажите код, даже сотрудникам клика. Кто-то спрашивает. Нет, я не верю. Лучше я обращаюсь к техподдержку. Да пошел ты. Хай, слар, мен мошенник блан шахсан озом гаплаштам, ва у менге код джонатте. Кликам да унча пуль йогада, худая бех сообщкер, оша пайт, бар 70 мингдан ашық пуль барады, 100 минги яқын. И мен қорқмастан, у кодны, қандайдыр бошка сонлар блан, уны чалғытышке түштім. 65, 0, 65. Кеген у мошенник, у код хато, мен сізге яна джонатаман, деді. Ва у яна джонатны. Лекен, енді сізге савал бераман, у инсан ростан хам кликни техподдержкасими? Йўқ. У пул ечмоқчи бўлади. Агарда сиз интернет тармоғидан бирорта картадан картага пул жўнатсангиз, ё бўлмасам бирор бир нарсага тўлов қиляссиз, сизга код келади. Худди шундай қилиб, у тўлов ё бўлмасам перевод қилмоқчи бўлган. Энди савол туғилади. Улар мени карта данныйимни ё бўлмасам телефон рақамимни қаердан олган?
Judayam qiziq savol. Bu narsani biz bankovskiy danilarga yo bo'lmasam Sberbank mashenniklariga qaytamiz. Bu 2 yil 3 yil avval hozir ham davom etyapti, lekin 2019-2020 yili judayam bu hype'da bo'lgan Sberbank mashenniklari internet tarmog'ida shunday odamlarga WhatsApp'dan yozib yo bo'lmasam telefon qilib shunday pullarni yechib olishgan. Ular baza danilarni qayerdan olgan? Shaxsan Sberbank korxonasi 2000 rublga baza danilarini sotgan internet tarmog'ida. Tasavvur qilyapsizmi? Shunday Sberbankda ishlaydigan ishchilar bor, ya'ni oddiy ishchilar, ularni kak praktikant bankirlar va o'shalar ozgina bir baza daniga qurbi yetadi, ya'ni odamlarni bankovskiy shotiga yo bo'lmasam bankovskiy nomerlarini biladi yo bo'lmasam telefon raqamlarini biladi, chunki bazasi bor va o'shalar 2000 rubldan sotgan. Endi o'sha savolga yana qaytamiz. Klik odamlarni konfidensialniz danilarini o'sha mashinniklarga sotyaptimi? Yo bo'lmasam bu qandaydir anti-PR-mi? Yo nima uchun klik bu narsani qandaydir himoya qilmaydi? Hozirgi kunda bilasiz, Uzcard kartalarining orqasida 4 ta harf yo'q, faqatgina shu telefonga potvrzdeniye keladi. Telefonda siz mabodo bilmagan holda o'sha mashinniklarga 4 ta harfli kodni aytib qo'ysangiz, sizni kartangizda nech pul bo'lishidan qat'iy nazar hammasini ular yechib olishadi. Keyinchalik siz даже voy men texpoddeshga siz bilan gaplashuvdim-ku deb turib bankka borsangiz, sizga bank даже kompensatsiya ham qilmaydi aziz obunachilar. Tasavvur qilyapsizmi? Bu siz shunday mashinniklardan juda ham bir ehtiyot bo'ling. Men shaxsan o'zim ham gaplashdim va shu orada yana bir goalsni qo'yib bersam. Alo. Здравствуйте. У вас высокотехническая поддержка, Click Evolution. Связались с вами, поскольку 5 минут назад в вашем личном кабинете была попытка смены вашего личного номера телефона, на который у вас зарегистрирован Click. Подскажите, вы меняли номер? Нет. Нет. Хорошо, в таком случае необходимо сейчас обновить ваш номер. Это делается через SMS. Я вам сейчас отправлю сообщение, я уже вам его отправил, оно должно вам прийти. И после этого, как оно придет, мы будем восстанавливать ваш номер. Вам должен прийти код, клик-код. Необходимо его озвучить. Я сам восстановлю. Спасибо вам большое. Да, давай. Aziz obunachilar, ko'ryapsiz, hozirgi kunda deyarlik shu O'zbekistonda yashaydigan insonlardan bir 70% ning qo'lida plastik kartasi bor. U plastik kartasi na bir klik bo'lsin, na bir paymi yo bo'lmasam boshqa, no shunday bir qo'ng'iroq keladi. Qo'ng'iroqda shu men klik va texpoddeshkasiman yo paymi texpoddeshkasi, siz to'lov qilmoqchi bo'lyapsiz, milliondan ziyod shunaqa deb aldaydi. Milliondan ziyod to'lov qilyapsiz, yo'qsam perevod qildingiz, sizni kartangiz muzlab qoldi. Xohlasangiz men shu kartani zamorozить qilib beraman. Men texpoddeshkaman dedi. Siz yo'q, men o'tkazmadim u desiz, kimdir o'tkazmoqchi ekan, unda siz kartangizni zashchat qilib oling deb sizni shunday aldash ham mumkin. Shu payt ha, davay zashchat qilamiz dedi. Men sizga yordam beraman. Hozir 4 значный 4 sifralik kod jo'nataman, o'shani aytasiz, men sizni kartangizni двухэтапный аутентификация qilib beraman deb aldi. Va siz unga ishonasiz va u sizga kod jo'natgandan keyin kartangizda nech pul bo'lishidan qat'i nazar, o'sha 40 ming bo'lsin, 30 ming bo'lsin, o'shani yechib oladi. Xo'p, siz 1 million perevod qilmagan bo'lsangiz ham, agar katta pul perevod qilayotgan paytingizda papal bo'lib qolibsiz, ishonib qo'ysangiz, o'zingiz boshingizni devorga urishingiz mumkin. Hisobunachilar. Albatta, buni biz sizlarga ogohlantirib qo'yishga qaror qildik va alohida bitta videorolik tayyorladim. Chunki o'zimga ham qo'ng'iroq qilib, shaxsan o'zimga bu narsani mashinniklar ishlatayotganiga to'g'risi hayron qoldim. Ogoh bo'ling, ogohlik hozirgi kunda zamon talabi bo'lib qoldi. Chunki mashinniklik qilib pul topishni hamma oson deb biladi, hisobunachilar. Shuning uchun kelinglar shu videorolikni maksimal darajada qo'llab-quvvatlanglar va maksimal darajada layk bosib, do'stlaringizga ham klik ishlatadigan yo bo'lmasam shu prosta plastik karta ishlatadigan do'stlaringizga jo'natinglar, shu ogoh bo'l, shunday mashinniklar bor ekan, ertagina pulsiz qolib yurmagin deb jo'natishni unutmanglar. Aziz obunachilar, kanalga obuna bo'ling, videorolik bosib like bosing. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.
Мен сабабсыз бүгін күлемен, әті сахар білен тұрамен. Хайотым зор, хаммасы зор, чүнки мен оматли болемен. Мен сабабсыз бүгін күлемен, әті сахар білен тұрамен. Хайотым зор, хаммасы зор, чүнки мен оматли болемен. Майын шамал мені үйғатады, қойош ісі қонамны яратады. Дүния құтқарышке көрешемен. Onam duosiyla yashayman. Hayot sinovlari bo'ldi ko'p. Bari o'tdi, endi ko'nglim to'q. Men qilaman tabassum. Do'stlarimdan ayrilmay bir zum. Men qilaman tabassum. Do'stlarimdan ayrilmay bir zum. Kimdir javoban kular. Yuragim nurlarga to'lar. Kimdir ko'rib der ahmoq. Ha, men eng baxtli ahmoq. Bilaman kun yo'q yaxshiga, yomonlarga esa o'lim yo'q. Ba'zida g'amga botganimda qo'shig'im baland aytaman. Men sababsiz bugun kulaman, erta sahar bilan turaman. Hayotim zo'r, hammasi zo'r, chunki men omadli bo'laman. Men sababsiz bugun kulaman. Сахар билан тураман, хаётим зўр, ҳаммаси зўр, чунки мен оматли бўламан. Сабабсиз бугун